Bugün biz bu videomuzda nimani o'rganamiz? Qishloq topish, qishloqni tezroq topish, yuklash va shunga o'xshash narsalarni o'rganamiz. Masalan, hozir men bitta qishloq kodini terdim, ya'ni oson kodini. Hozir bu yerda qidirish kerak. Uni hozir boshidan ko'rsataman. Bir faz kutasizlar. Bizni birinchi qiladigan ishimiz yangi karta ochish. Bunda bizlar yangi karta ochish uchun pastki tugmachani bosib, uni kirta kutamiz. Va mana ochildi. Undan serverdan kreativga o'tkazamiz. Keyin infinitivda qoldiramiz va mana shu mana shuni bosamiz. Mana. Bu yerda har xil qishloqlar, har xil antikvar joylar, har xil herobrin degan narsalar yo'q lekin. Orollar bor, qishloqlar, zombi qishloq, 4ta fasl birda bor masalan. Qish, yoz, kuz shunday deganlardi. Mana hozir bu yerdan Spooky Mansion ga kiramiz. Hozir. Mana. 16560503502 uning kodi va undan keyin mana shu tugmachani bosamiz. Va o'rtoqlar uni girtak bir pas kutamiz. Ya'ni yuklanishi, uni har xil viruslardan tozalashi, shunaqa narsalar deganda. Uni YouTube saytidan ko'rib, har xil kodlarni termaysiz. Yoki har xil kodlarni ko'rib, uni yozib olib, shunaqa qilib o'tirmaysiz. Uni birdan topasiz. Masalan, mana bosdik. Mana yuklanish kodiga o'tdi. Yuklanib bo'lgandan keyin uni yana qayta tomosha qilamiz. Yo'q, o'rtoqlar, mana yana qaytib keldik. Mana bu bazani tanlaganda birdaniga ana shu katta uyda mega uyda chiqaradi. Mana tomida chiqdik mana. Bu uy. Yo, o'rtoqlar, mana yana qaytdik. Hozir nima bo'ladi? Hozir mana kirdik uy ichiga. Har xil monstrlar, mahluqlar va shunga o'xshash mavjudotlar. Mana bu yerlarda har xil jahonlar, mana kartalar bor ekan. Keyin mana bu yerlarda zinalar, logotip, dahshat. Mana bunda katta uylar topish, kodlar terish, undan bunday qilish shart emas. Nafaqat oddiy ko'rsatganimdek ko'rsatmalar yordamida kirsa ham bo'ladi. Har xil hayvonlar, o'rgamchaklar, skeletlar, zombilar mavjud. Bu xona labirinti o'zi desa ham bo'ladi. Skeletlar. Shuning bilan videomiz tamom. Xayr. Sağ bo'ling.